assalomu alaykum ingliz tilini katta surat uslubida o'rganamiz bugun siz bilan uchinchi darsimiz o'tgan darsda zamonlar mavzusini boshlagan edik bilamiz ingliz tilida 12 ikkita asosiy zamon bor shulardan oltitasi eng ko'p ishlatiladi va ularni biz jadval ko'rinishida yozgandik har biriga gaplarni qolipini yozib chiqqandik asosini ya'ni ega zamon holat qilib va ularni zamonlarni tasavvur qilish uchun biz ikkita tushunchadan foydalangandik jarayon va nuqtadan jarayon bu uzluksizlik davomiylikni bildiradi nuqta bu lahzalik davomiyligi yo'q qandaydir natijaviy hodisani bildiradi va mana shu tushunchalar bo'yicha oltita zamonni tasavvur qilgandik jarayon uchun o'tgan zamonda ikkita gap keltirgandik va ularni orasidan jarayonda bo'lgan gapni topgandik men borayotgan edim hozirgi zamonda ham ikkita gap aytib ularni orasidan qaysi biri jarayon qaysi biri davomiylik ma'nosini berib turganligini topgandik kelasi zamonda ham ikkita gap keltirib ularni orasidan davomiylik gapini topgan edik va lahzalik davomiyligi yo'q bo'lgan gaplarni ham uch xil zamonda ko'rib chiqqan edik o'tgan zamonda davomiylik yo'q bo'lgan natijaviy tugallanib bo'lgan voqeani aytgandik borish so'zi bilan gap tuzganda men borgan edim bo'lgandi hozirgi zamonda bu takrorlanish edi takror takror har kuni yoki har qanchadir vaqtda o'tiradigan voqealarni hozirgi zamon takroriyda aytamiz va kelasi zamonda bir marta bo'lishi nazarda tutilsa ham men boraman ya'ni kelajakda ertaga boraman deb aytgandik va albatta ko'plab o'zbek tilida misollar keltirgandik va har birini o'ziga mos zamonga joylashtirib chiqqandik zamonlarni topishda bu gaplarni ikkita bosqichdan foydalangandik birinchi siz aytmoqchi bo'lgan gap qaysi zamonga tegishliligini topasiz o'tganmi hozirgimi yoki kelasimi va undan keyin bu gap jarayonmi yoki nuqtami mana shuni ajratib olamiz shahnoza dars o'tyapti deganda hozirgi zamonligi aniq va bu gap jarayon demak hozirgi zamon jarayonga mos tushadi xuddi shu uslubda har bir gapni o'ziga mos zamonga yozib chiqqandik endi bu slayddan zamonlar mavzusini davom ettiramiz va inglizlar qanday e, zamon signallaridan foydalanishini ko'ramiz lekin bundan oldin e, ingliz tilida fe'llar qanday qo'llanishi haqida qisqacha gapirib o'tishim kerak ingliz tilida har bir fe'lni uch xil ko'rinishi bor mana buni yozib qo'yganman work work it work it uchalasi ham ishlash ma'nosini beradi mana bu workit bu fe'lni ikkinchi shakli bu uchinchi shakli verb ikki deb belgilaganmiz chunki verb ingliz tilida fe'l degani shuning uchun bosh harfi v bo'lgani uchun v ikki deb yozib qo'yganmiz hozircha felni uchinchi shakli bizga kerak emas shuning uchun uni xira qilib qo'yganmiz biz asosan felni birinchi shakli va fe'lni ikkinchi shakli bilan ishlaymiz demak ingliz tilida birinchi asos aytilib keyin qo'shimcha ma'lumotlar qo'shiladi keling buni qolib sifatida o'zimizga qulay qilib yozamiz endi har bir zamonni alohida ko'rib chiqamiz biz ishlayotgan edik e'tibor bering biz ishlayotgan edik deganimizda o'tgan zamon jarayon keladi xayolimizga, chunki o'tgan zamon ishlayotgan edik deganimizda davomiylik bilinib turibdi bu gapda qachonki biz yodgan qo'shimchasini eshitsakgina bizni tasavvurimizga o'tgan zamonda jarayon hayolimizga kelyapti inglizlar esa qachonki gapida was wereni eshitsagina xuddi shu tasavvur ularni miyasida paydo bo'ladi va yana bir gap hamma jarayon zamonlarida fe'lni oxiriga eng qo'shimchalari qo'shiladi buni ing deb o'qisangiz ham bo'ladi chunki ingliz tilida i e i n g o'qiladi lekin hozircha eng deb ketavering demak o'tgan zamon jarayonni was were zamon signallari bildirar ekan hamma jarayon zamonlarga fe'lni oxirida ing qo'shimchasi qo'shilar ekan keling endi gap tuzib ko'ramiz biz ishlayotgan edik deganimizda gapni egasi biz zamon was were holat ishlash endi o'z o'rniga qo'yamiz we were working mana bu ing mana bu eng qo'shimchasini nega qo'shilganini bildingiz hamma jarayon zamonlarda fe'lni oxiriga eng qo'shimchasi qo'shiladi we were working biz ishlayotgan edik mana asosni aytganimizdan keyin gapni ketiga xohlagancha qo'shimcha ma'lumotlar qo'shish mumkin at home uyda do'stlar bilan biz uyda do'stlar bilan ishlayotgan edik degan gap hosil bo'ldi hozircha biz gapni faqat asosiga e'tibor qaratamiz chunki gapni asosini to'g'ri tuzsak oxiriga gapni oxiriga qo'shimcha ma'lumotlarni qo'shish muammo emas davom etamiz biz ishlagan edik bu yerda ham gapni aytilishiga e'tibor bering ishlagan edik edik so'zini eshitganimizdan keyin bizni xayolimizda o'tgan zamonda tugallangan o'tgan zamonda natijaviy hodisa hayolimizga kelyapti inglizlar qachonki gapida ded borligini bilsagina ularni xayoliga xuddi shu tasavvur keladi o'tgan zamonda tugallangan bir marta bo'lib o'tib ketgan hodisa keladi ammo did gapda ko'rinmaydi va uni borligini fe'lni ikkinchi shakli mana bu yerda yozib qo'yganmiz fe'lni ikkinchi shakli bildiradi keling endi bitta gap tuzib ko'ramiz tushunarli bo'lishi uchun biz ishlagan edik gap negasi biz zamonni hisobga olamiz did va u ko'rinmaydi va felni ikkinchi shaklini yozamiz worked we worked biz ishlagan edik mana did zamon borligini worked fe'lni ikkinchi shakli kelganidan bilsak bo'ladi biz ishlayapmiz hozirgi zamon jarayon yoki hozirgi zamon davomiylik bu yerda ham yap so'zini eshitganimizdan keyingina bizni tasavvurimizga hozirgi zamon jarayon kelyapti inglizlarda esa xuddi shu tasavvurni m is r beradi inglizlar qachonki gapida m is r ni eshitsagina ularni tasavvuriga hozirgi zamonda davom etib turgan hodisa keladi gap tuzamiz we are working ega zamonni hisobga oldik mana va ishlash oxiriga ing qo'shimchasini qo'shdik chunki hamma jarayon zamonlarda fe'lning oxiriga eng yoki ing qo'shimchasi qo'shiladi biz ishlaymiz biz ishlaymiz deganda har kuni yoki har qanchadir vaqtda biz takror takror ishlab turishimiz nazarda tutiladi inglizlarda bu tasavvurni do das beradi ammo bu zamon signali ham gapda ko'rinmaydi va o'zini ko'rinmasligi bilan inglizlar mana shu gapni ajrata oladi bu gapni ham ko'ramiz we zamon hisobga olindi lekin ko'rinmadi we work biz ishlaymiz e'tibor berdingiz mana bu did zamonda fe'lni ikkinchi shakli kelgandi do zamonda fe'lni birinchi shakli ishlatilyapti mana shu bilan ular ikkalasini farqlash mumkin biz ishlayotgan bo'lamiz kelasi zamon jarayon biz ishlayotgan bo'lamiz bo'lmoq so'zi be degani va uni signalini will be bildiradi inglizlar qachonki gapda will beni ko'rsagina mana shu tasavvur hayoliga keladi ki biz ishlayotgan bo'lamiz gapda ko'ramiz buni gapni egasi we zamon signalini qo'ydik va be working ing eng qo'shimchasi qo'shilyapti fe'lni oxiriga we will be working biz ishlayotgan bo'lamiz biz ishlaymiz kelasi zamonda qachondir ishlaymiz bu yerda ham inglizlada shunchaki will so'zi xuddi shu tasavvurni beradi ingliz kelasi zamonda bir marta bajarilish tasavvurini beradi we will work ega zamon holat videoni aynan shu qismini yana takrorlan qayta qayta ko'rib chiqishingiz kerak yodingizda bo'lsa birinchi darsda oltita gap bilan misol keltirgandik men o'qituvchiman degandik talabalar ingliz tilini o'rganadi degandik ya'ni gap uchta narsadan ega zaman holatdan tashkil topadi deb ularga misol keltirgandik va o'shanda zamonlarni bilmagandik endi keling xuddi o'sha birinchi darsdagi oltita gapni qaytadan ko'rib chiqamiz qanchalik tushunarli bo'ladi ega vaqt holat degandik vaqt bu zamon men o'qituvchiman misolini keltirgandik gapni egasi men ay men o'qituvchiman deganda hozirgi zamon davomiylik keladi chunki men o'qituvchiman ya'ni uni o'qituvchiligi uzluksiz davom etib turibdi demak zamon m is r bo'lishi kerak o'rniga qo'yamiz va holat o'qituvchilik i am a teacher do'stim ishga borayotgan edi gapni asosi do'stim borayotgan edi bu yerda zamonga e'tibor berayotgan bo'lsak o'tgan zamon va davomiy demak was were qo'llanishi kerak gapni egasi do'stim my friend was going mana gapni asosini yozdik do'stim borayotgan edi endi qo'shimcha ma'lumotni shunchaki qo'shib qo'yamiz to work talabalar ingliz tilini o'rganadi gapni asosini topamiz birinchi talabalar o'rganadi endi buni zamoni kelasi zamon gapga e'tibor beryapsiz bu gapda davomiylik yo'q demak klas zamon will birinchi asosni aytamiz students will learn talabalar o'rganadi mana asosni aytdik endi qo'shimcha ma'lumotni shunchaki qo'shib qo'yamiz english students will learn english ular uyda demak ular ega zamonimiz hozirgi zamon va bu yerda ham davomiylik bor chunki ular uydaligi uzluksiz davom etib turadi ma'lum vaqt davomiyligini saqlaydi ularni uydaligi demak m is r bo'ladi they are at home they are at home ular uyda biz shu yerda ishlaymiz gapni asosi biz ishlaymiz endi zamonni topishimiz kerak biz ishlaymiz deganda hozirgi <gazırgı> zamonligi aniq va bu gapda davomiylik yo'q aksincha takroriylik bor ya'ni biz bu yerda ishlaymiz deganda de, takror takror har kuni shu yerda ishlaymiz degan gap nazarda tutiladi demak du das ammo du das ko'rinmaydi wea zamonni hisobga oldik lekin ko'rinmadi mana du edi chunki takroriy du ko'rinmadi work here we work here e'tibor beryapsiz birinchi asosni aytib keyin shu yerdani qo'shib qo'yapmiz chunki bu qo'shimcha ma'lumot u kitob yozgan edi gapni asosi u yozgan edi endi zamonchi u yozgan edi deganimizda o'tgan zamonligini bilamiz va bu gapda davomiylik bormi yoki natijaviylik bormi ya'ni tugallanganlik bormi albatta tugallangan zamon u yozgan edi demak o'tgan zamon ded bo'ladi va felni ikkinchi shakli qo'yilar ekan gapni egasi u he mana zamon did didni hisobga oldik ammo u ko'rinmaydi aynan shuning uchun xira qilib qo'yganman bu yerda va fe'lni ikkinchi shakli route yozmoq fe'lini ikkinchi shakli wrote. mana asosni aytib bo'ldik he wrote u yozgandi nimani kitobni u kitob yozgan edi avval asos keyin qo'shimcha ma'lumot keling endi ingliz tilida boshqa so'zlar bilan bu zamonlarni yana mustahkamlaymiz demak o'tgan zamon jarayonni was were bildirar ekan o'tgan zamon tugallangan bir marta bo'lib o'tib ketgan voqea hodisalarni did yoki felni ikkinchi shakli bildirar ekan hozirgi zamon jarayonini m is r hozirgi zamondagi takrorlanishni dudas bildirar ekan dudas ko'rinmaydi mana dudas va did gapda ko'rinmasdan tashlab ketiladi kelasi zamon jarayonini will be kelasi zamon oddiy nuqtani will signal so'zi bildirar ekan endi biz mana oltita zamon qanday yasalishini bildik keling endi gaplar tuzamiz mana uch xil so'z ishlash work work chizish draw drew sotib olish buy bot bu felni birinchi shakli bu felni ikkinchi shakli hozircha uchinchi shakli bizga umuman kerak emas bu yuqoriroq darajalarda kerak bo'ladi bunga hali hozircha bor demak ishlash bu yerda gap egalarini ham bir ko'rib chiqishimiz kerak he she it u degani we biz i men degani biz ishlayotgan edik we were working mana ega zamon holat ING eng qo'shimchasini in, ham qo'shilganiga e'tibor bering biz ishlagan edik we mana did ko'rinmadi worked it fe'lni ikkinchi shaklini qo'ydik biz ishlayapmiz we are working ega zamon holat ing qo'shimchasi qo'shilgan nega chunki barcha jarayon zamonlarda fe'lni oxiriga ing yoki ing qo'shimchasi qo'shiladi biz ishlaymiz hozirgi zamonda takrorlanish har kuni ishlaymiz biz har hafta ishlaymiz we do das ko'rinmadi e'tibor bering work fe'lni birinchi shakli ishlatildi aynan mana shu ikkalasini farqi ham shu birida o'tgan zamonda fe'lni ikkinchi shakli ishlatildi va did ko'rinmadi hozirgi zamonda esa do das ko'rinmadi va fe'lni birinchi shakli ishlatildi biz ishlayotgan bo'lamiz biz ishlayotgan bo'lamiz we will be working biz ishlaymiz we will work chizishga gaplar tuzib chiqamiz u chizayotgan edi he was drawing u chizgan edi he drew mana did ko'rinmasdan feli ikkinchi shakli qo'yildi u chizayapti he is drawing ing qo'shildi u tizadi har kuni har qanchadir vaqtda he draws. u tizayotgan bo'ladi he will be drawing u tizadi he will draw albatta o'zbek tilida yaxshi tasavvur qila olsangiz zamonlarni ingliz tilida gap tuzish umuman muammolik tug'dirmaydi Oxir gap sotib olish men sotib olayotgan edim i was buying men sotib olgandim i bought. men sotib olyapman i am buying men sotib olaman i buy men sotib olayotgan bo'laman i will be buying men sotib olaman kelasi zamonda i will buy bu qismini ham takroran ko'rishingiz kerak diqqat bilan hamma zamonni o'zingiz mustaqil tasavvur qilib ko'rishga harakat qilib albatta demak bugungi darsimizdan ikkita narsani xulosa qilish mumkin gaplarni to'g'ri tuzish uchun avval asos topilishi kerak va undagi zamon to'g'ri aniqlanishi kerak umuman olganda mana shu uchta darsdan xulosa qilib aytadigan bo'lsak zamonlar ega asos bu ega zamon holatdan tashkil topadi gapimiz to'g'ri tuzilishi uchun asos hamisha bitta joyda to'g'ri tuzilishi kerak va asosni tarkibidagi zamon ya'ni o'rgangan mana shu oltita zamonimiz to'g'ri tanlanishi kerak shu bilan uchinchi darsimiz tugadi dastlabki o'nta dars bu fundamental darslar har bir darsni kamida uch marta takroran yaqinlaringiz bilan ko'rib chiqing har ko'rganingizda yanada aniqroq tushunib borasiz birinchi o'nta darsdan so'ng ingliz tilida mustaqil gaplar tuza olasiz ingliz tilida deyarli mavhumlik qolmaydi shunday ekan darslarimizni diqqat bilan kuzatib boring aytilgan barcha topshiriqlarni bajaring e'tiboringiz uchun rahmat keyingi sonlarda ko'rishamiz